دوستدارم قصه توچلارم کمنتاردن هر دولتلردن جودام کوپلسلارم باگان کوپ یوزشادم قرغزستان قزاقستان ترکمنستان تاجیکستان کوریا امریکادان هر خل دنیانه تولی خبرلردن قوشنا قرتوش شهرلارمزدان کوپ جویلردن دوستدارم یوزرگان همه سنه اوکوب تورامن hammalarga kattakon rahmat va savol bilan murojaat qilmoqchiman. Haqiqatdan uzatadiman, kommentariyada yozib qoldiringlar. Mana sizlarni yaxshi ko'raman. E'tibor uchun rahmat. Har doim sizlar uchun yangilik qilishga, sizlar uchun ijod qilishga harakat qilaman. Sizlarni yaxshi ko'raman. Sog'-salomat bo'linglar. Bu e'tibordan xursandman. Muxlislarimga kattakon rahmat, e'tibor uchun sizlarni yaxshi ko'raman. Qanaqa yaxshi bo'lasizlarmi, yomon bo'lasizlarmi, yaxshi gap yozasizlarmi, yomon gap yozasizlarmi, baribir hammalarni birdek ko'raman, yaxshi ko'raman, qalbimdasizlar.